Bu yil Toshkent viloyatida ham aholining turmush tarziga bevosita ta'sir qiluvchi juda katta hajmdagi bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Ayniqsa ichki ko'chalar, umumiy foydalanuvdagi hamda xalqaro toifadagi avtomobil yo'llarini ta'mirlash, tirbandliklarning oldini olish maqsadida yo'l o'tkazgichlari qurilishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Aniq raqamlarga o'tadigan bo'lsak, 2022 yilning 2 va 2023 yilning 1 yarmida yo'l va ko'priklar qurilishi uchun 1 trillion 113 milliard so'm mablag' ajratildi. Yil boshida Toshkent Bekobod avtomobil yo'lining O'rta Chirchiq tumani hududidan o'tgan qismida ko'prik qurilib foydalanishga topshirilgan bo'lsa, yaqinda yana bir ana shunday loyiha Zangiota tumanida amalga oshirildi. 4R253 Toshkent shahri Nazarbek qo'rg'oni avtomobil yo'lining 3-chi kilometrida ko'prikning qurilishiga 113 milliard so'm ajratildi. Avtomobil yo'llari qo'mitasining buyurtmasi asosida qad ko'targan inshoot belgilangan muddatidan 6 oy oldin qurib bitkazildi. Obyektning ochilishida qayd etilganidek, temir yo'l va avtomobil yo'lining kesishmasidagi yangi yo'l o'tkazgichini temir yo'l ostidan tunnel shaklida o'tkazish murakkab loyiha hisoblanib, bu ish yo'lsozlardan katta mahorat va tajriba talab qiladi. Qurilishning har bir jihati inobatga olindi. Unga 100 nafardan ziyod muhandis yo'lsozlar, 25 ga yaqin zamonaviy texnikalar jalb qilindi. Pudrat ishlari yuqori sifatda yakuniga yetkazildi. Tadbir ishtirokchilari guvohligida uzunligi 398 metrni tashkil qiluvchi tunneldan davlatimiz bayrog'ini baland ko'targan dastlabki avtomobillar karvoni o'tdi. Shunday qilib, Zangiota tumanining Nazarbek qo'rg'oni hududidan o'tuvchi temir yo'l va avtomobil yo'li kesishmasining vaqti-vaqti bilan yopilib turishiga barham berildi. Tirbandlikka yechim topildi. Eng ko'p murojaatimiz temir yo'l bilan yo'l masalasi bo'lgan. 50 ta murojaat kelsa, shundan 30 ta 40 tasi temir yo'lniki bo'lgan. Avtomobil bilan poyezd yo'li orasida bu yoq tarafda 10 mingtadan bu yoq tarafida 25 mingdan oshiq aholi turadi. Mashhurta bo'yicha 30 tadan 35 marta o'tar ekan shu poyezdni. Undan tashqari 70 tadan oshu shu yerda manevr bo'ladi. Temir yo'l o'zgarishi bor edi, omborxonalar bor edi. O'shalarga kirib chiqishi bilan hisob kitobini qilib chiqqanda har bitta poyezd 7000 8000 tadan o'tganda 24 soatimizni 10 soati shu yo'l yopib turardi. Bu degani tirbandlik olib kelardi. Inshootning mustahkamligini ta'minlash maqsadida temir yo'l ko'prigining ostiga 5 ta tayanch ustunlari, 18 ta 3 metrlik oraliq qurilmalar qo'yilgan bo'lsa, avtomobil ko'prigining poydevoriga 3 ta tayanch ustuni, 24 ta 12 metrlik oraliq qurilma o'rnatildi. Fuqarolarning xavfsiz harakatlanishi uchun 1 kilometrga yaqin piyodalar yo'lagi qurildi. Ko'prik usti va tunnelning ichiga 140 ta tungi yoritish chiroqlari qo'yildi. 4 tasmali yo'lda harakat xavfsizligi to'liq ta'minlandi. Oldin poyezd yo'li kutib o'tirardi, tirbandlik ko'p bo'lardi. Mana hozir ko'prik qurilib, tirbandliklar bartaraf etilib, hozir Tarnovgacha bemalol ochiq yo'llarda bemalol borib kelamiz. Tirbandliklar yo'q, yo'llar keng, chiroyli. Mana bugun erta tongda mahalladoshlar bilan hamma yig'ilib shu yerga chiqdi. Tunnelni ochilishida hamma qatnashdi, ko'rdi, tomosha qildi. Birinchilar qatorida shu yerda mashinada hammamiz o'tdik yig'ilishib mahalladoshlar bilan. Oldin 20 daqiqada o'tgan bo'lsak, hozir 1 daqiqada o'tib ketdik. Mana shu ishni boshida turgan hammaga rahmat. Mana shu hududda tug'ilib o'sganman. Biz orzu qilardik bu yerga ko'prik tushishini. Va nihoyat mana 40 yillik, 50 yillik orzuimiz bugun amalga oshdi. Xalqimizning hamjihatligi, birdamligi shu darajaga yetib keldik. Shu hududda yashab turib ko'rdikki, yo'lsozlar kechasi kunduzi turib ishlashdi. Biz jamoatchilik kengashi albatta buni ko'prik qurilishini kuzatib bordik. Ishlari juda sifatli. Biz kutganimizdan ham ziyoda bo'ldi. Ularning jonbozligi tufayli mana shunday qisqa davrda ko'prikni bitirib topshirishdi bizga. Ularga mingdan ming rahmat etamiz. Bunday qurilish ishlari bardavom bo'laversin. Respublikamiz gullab yashnayversin. Inshootning atrofi to'liq obodonlashtirildi. 100 tupga yaqin manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Sug'orish tizimlari o'rnatildi. Yana bir e'tiborli jihati shundaki, yomg'ir va qor suvlari yig'ilib qolishining oldini olish maqsadida tunnelga 3 ta nasos qo'yildi. Irrigatsiya tizimlari tiklandi. Tadbir ishtirokchilari shu kuni yana bir xayrli ishga guvoh bo'lishdi. Zangiota tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi 8-chi sonli umumta'lim maktabining hududida bolalarning yozgi sayilgohi o'z faoliyatini boshladi. Obyektning tantanali ochilishda qayd etilishicha, uning loyiha qiymati 3 milliard so'mni tashkil qiladi. Bundan 30 yil oldin shu maktab bitirgandan keyin tadbirkorlik faoliyatini boshladik. Davlatimiz tomonidan yaratilgan yengilliklar, qulayliklar orqali tadbirkorlik orqasidan yaxshi natijaga erishdik. Bolalar uchun sayilgoh qildik, 4 ta mini stadion qurildi. Maktab territoriyasiga sun'iy suv havzasini qurdik. Bu havza bilan maktab hududidagi yashil maydonga suv yetkazib beriladi. Kelajakda yana 3 milliard pul ajratish niyatimiz bor. Bu pulni mahalladagi xayriya ishlariga yo'naltiramiz.
Solim maskanda nafaqat o'quvchilar, balki mahalla ahli, yoshlarning maroqli hordiq chiqarishlari, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishlari uchun ham barcha qulayliklar yaratildi. Hududimizda yo'q edi bunaqa sharoit. Qo'shaloq bayram bo'ldi. Yo'limiz, mustimiz ochilishi bilan birgalikda mana bunaqa chiroyli bolalar dam oladigan bir sayilgoh ochildi. Ham bolajonlarimiz bu yerda dam olishyapti. Biz ham mana bemalol bu yerda manaviy o'zimizga oziq olamiz. Juda ham xursandmiz. Ta'tilda bemalol dam olishga imkoniyat bor. Bunday imkoniyat maktab o'quvchilarini, hududdagi mahallalardagi yoshlarni 5 tashabbus doirasida tashkil qilingan to'garaklarga qamrovini kengaytiradi. Turli xil musobaqalar tashkil qilishga, ta'lim tarbiya sifatini oshirishga xizmat qiladi. Mana 8-chi minutda ta'lim maktabimizda 1200 nafar o'quvchi tahsil oladi. Juda bir katta sayilgoh tashkil qilindiki, yana shu yoshlarimizning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida. Ta'til vaqtlarida bolalarni qamrab ola olmaydigan paytlarimiz bo'lgan. Shularni mana hozir bemalol to'liq qamrab olishga sharoit bo'ldi bizlarga. 70 sotixli joyda 200 nafardan ortiq yoshlarni qamrab olishga imkoniyatimiz bor. Kitob o'qishga sharoit qilingan, stol tennisi, sportda bir 3 ta 4 ta turlari bo'yicha joylar tashkil qilingan. Kechqurun soat 6 dan 10 gacha mana shu mahallamizda 4 ta mahallamizdan yoshlar ham bemalol chiqib, aylanib madaniy hordiq olishga sharoit ham yaratilgan. Bunday sa'y-harakatlar albatta hududlarni obod qilish barobarida ta'limning samaradorligini oshiradi. Yoshlarning tarbiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.